kuni bir yigit keldi. Yosh yigit. Ishi yurishmay qolganidan, oilasi juda qiyin ahvolda ekanligidan, o'zi ibodatlik, namozxon bo'lishiga qaramasdan hech ham ishi yurishmaganligidan xafa bo'lib keldi. Hatto shu darajaga boribdiki, o'zini joniga qasd qilishlikkacha tayyor bo'lib qoldi. Lekin Alloh bir hidoyat solib, bir ahli ilm bilan suhbat qilib, keyin bu ishni qilay deb mana oldimga keldi. Suhbatida Alloh o'zi meni kechirsin, u yigitni ham Alloh gunohini kechirsin. Suhbat asnosida yigit Allohdan xafa bo'lyapti. Namoz o'qisam bermayapti. Hech narsa bo'lmayapti, ishim yurishmayapti, hech narsa qilmayapti. Nimaga menga bermayapti? Qarz ustiga qarz va hokazo. Men gaplashib o'tirib aytdim. Aziz birodar, farzandingiz bormi desam, bor. Alloh saqlasin, agar farzandingiz qon kasali bo'lib qolsa. Yosh go'dak qon kasali bo'lib qolsa. Tabib, doktorlar qon berma deb sizga uqtursa. Siz bilasizki, shu bolangizga qonni bersangiz, bolaga zarar qiladi, hayotiga zarar qiladi. Lekin bola buni tushunmaydi. U bolalarcha o'ylaydi. Sizdan kelib so'rayapti, jon dada, bir dona qon bering deb. Uyingizda qancha qon bor? Yuragingiz oqib turibdi, bolangizga qonni bergisi kelsa, lekin bermaysiz. Aytasiz, jonim bolam, shu senga zarar qiladi, bera olmayman. Shunda bolaning ichki hissiyotini siz bilmaysiz. Bola otasini yomon ko'radi. Bitta qonni qizg'andi deydi. Lekin otani bermasligi uni yaxshi ko'rishi, sevishi emasdi bochiligi. Siz Allohdan so'rayotgan ne'matlarni sizga xuddi qon kasalligi uchrab qon so'rayotgan odamdek emasligingizni qayerdan bilasiz? Ehtimol siz so'rayotgan narsa sizga zarardir. Ehtimol vaqti emasdir. Shuning uchun siz Allohdan qabul qilmang. Allohga shukr qiling. Demak, Alloh taolo sizga boshqa yaxshilikni ravo ko'rdi. Hech qachon Alloh taolo bilan janjal qilib bo'lmaydi. Qur'oni Karimda Alloh taolo astaezu billah du'uni astajib lakum. Men deya duo qilib so'ranglar, men beraman dedi, va'dasi bo'ldi. Lekin banda shoshilib qo'yibdi. Agar chin yurakda duo qilib kutib tursa, Alloh so'raganini beradi, agar banda shoshilmasa. Alloh taolo shoshilmaganlarga beradi. Shoshilib qo'ysak qiyin bo'ladi. Shoshilmasak kutib turishimiz kerak. Albatta beradi. Agar bermasa, demak bu so'ragan narsamiz bizga yaxshilik keltirmaydi. Uni o'rniga bizga oxirat uchun Alloh boshqa yaxshilikni bergan bo'ladi. Shuning uchun ham Allohga shukr qilib, har bir holatimizda Alloh bizni sevishini, Alloh bizni ko'rib turishini, Alloh bizga ne'matlarini ko'p-ko'p berishini tilab bormoqdimiz. Umomat ibn Bohini radhiyallohu anhu rivoyat qilgan ushbu hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday deydilar: Ana za'imun ببيت في ربط الجنة لمن ترك المراءة وإن كان محقا وأنا زعيم ببيت في وسط الجنة لمن ترك كذبا وإن كان مازحا وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه قدر رواه أبو داود إمام أبو داود رضي الله عنه رواية قلقان ushbu hadisda Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki, men deyaptilar, kafilman shunday bir kishigaki, jannatni bir chekasidan bir uy olib berishlikka, jannatni bir chekasidan bir bayt, bir qasr qilib berishlikka men zominman shunday kishigaki, u mirosni tark qilar. Miro degani bu jidol debdilar, tortishuv, janjalni tark qiladi. Va in kana muhaqqan, agar o'zi haqiqatni gapirib turgan holatda bo'lsa ham debdilar. Ya'ni ikkita odam bir-biri bilan tortishib qoldi. Dunyoviy masala yoki uxroviy masala bo'lsa. Tortishuv natijasida bir taraf o'zini haq ekanligini bilib turibdi. Gapirayotgan gapida haqiqat borligini bilib turibdi. Lekin qarshisida turgan tortishuv qilayotgan birodari o'sha tortishuv davom etsa oxiri jidalga olib boradi.
urushga olib borib, janjal chiqishlikka olib borganini sezgan odam o'zini to'xtatib, mayli taqsir deb o'shinga ijozat berib to'xtatib qo'ygan odam go'yoki mag'lubga o'xshagan bilan xafa bo'lmasinlarki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shunday odamga men jannatni bir chegasidan uy olib beraman dedilar. Shunga kafirman dedilar. Bu juda ham qiyin bo'lganligi uchun azizlar. Odatda biz o'zimizni haq deb bilsak, agar u biror bir dunyoviy ish bo'lsin, uxroviy ish bo'lsin, qarshimizda turgan odam bilan tortishishligimizni, un bilan yoqalashishlik, un bilan har xil janglarga qadar borishlikka rozi bo'lamiz. Go'yoki men haqiqatni gapiryapman-ku, nega endi men mag'lub bo'lishim kerak degan holatda turamiz. Lekin shu qilayotgan ishimiz oxiri janjal bilan tugadi. Urush bilan tugashligini bilgandan keyin shunga to'xtab sabr qilib, mayli deb o'zini mag'lub bilganga o'xshagan bilan u mag'lub emas ekan, balki u jannatni bir chekasidan o'ziga uy qilgan odam ekan aslida. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ana za'imun deyaptilar, men zolimman, men kafirman degan ma'noda mana shu uyni qilib berishlikka o'zlarini zimmasiga olyaptilar. Bizlar esa hozir odatda ko'cha ko'yda yurganimizda ham, marosimlarda ham tortishuvlar, bir-birlari bilan bo'layotgan bahslarni ko'rib, mana shu hadisni beixtiyor hayolimizga keltirib, shundan ta'lim olishligimiz kerak ekan degan xulosaga kelamiz. Dunyoviy ishlarda bir-biri bilan tortishib, janjallashib, kechagina birga tijorat qilib yurganlar haqqini undira olmasdan oxiri yuz ko'rmaslik darajasiga borayotganlarni ko'rganimizda ham mana shu hadisni beixtiyor eslayapmiz. Aziz birodar, mayli bir tomon tan bering, lekin go'yo siz mag'lubga o'xshaganingiz bilan sizga Alloh taolo jannatda bir qasr bino qiladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari bunga kafil bo'ldilar deb aytamiz. Yoshlar ichida ilmliklarimiz, talabi ilmlarimiz, biz kabi talabalar ko'payib, asosiy marosimlarda suhbatlab, ba'zi holatlarda fiqhiy masalalar bo'lganda ham bir-birlari bilan shu darajada tortishuvlar kelib chiqayotganini ko'rganimizda ham ushbu hadisni beixtiyor eslaymiz. Va o'tgan ustozlarimizni mana shu odobga, mana shu hadisga ne kadar amal qilganliklarini eslab, ularning haqqiga duo qilamiz. Ba'zan biror majlisda 5-6 ta ahli ilm, ahli fozil kishilar, ulug' ustozlar bo'lib qolsalar, o'rtaga bitta savol tashlansa, soatlar sukunat bo'lib qolar edi-kan, birortasi ham javob bermasdi. Bunga bu yerda o'tirgan qordadalar, kattalar bizni bu gapimizni tasdiq qiladilar. Ular hattoki bir-birlaridan hayo qilib, hurmat qilib, palonchi qolganga siz javob bering, yoki palonchi siz javob bering deb o'tirar ekanlar. Hatto o'sha majlisda ishtirok etgan ulug'lardan ba'zilari aytayotlarki, ba'zan masala aytilganda umuman javob bo'lmasdan turgan holat ham bo'lar edi dedilar. Shunchalik darajada ulli ahli ilmlar shu aytilishiga oxiri bir tortishuvga yoki o'zbek odobchilikka o'xshab qolmasin deb ehtiyot qilardiganlar. Lekin bizlarga hozir diniy idoraga ba'zan bir majlisda o'tirib, bir dasturxon uchun ustida o'tirib, arzimagan bir masala yuzasidan yoqalashib ketayotgani, bir-bir bilan janjal qilib ketayotganliklarini eshitganimizda hayratlanib, mana shu hadisni aytmoqlik lozim bo'ladi deymiz. Ba'zan bu tortishuvni ahli ilm emas, oddiygina o'sha ahli ilmlarga muxlis bo'lgan odamlar orasida ham bo'layotganligi, ikkisi ikki xil masalani eshitib, ikki xil bo'layotganini ko'rib hayratlanamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga sahobalardan ikki kishi kelib, Qur'on tilovati bo'yicha tortishib qolganligini aytdilar. Aytdilarki, mana bu xato o'qidi bu surani dedilar. Ikkinchi sahoba aytdilarki, bu o'zi xato o'qidi dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'qinglar, o'qinglar dedilar. Ikkisini qiroatini eshitganlardan keyin ularga qarab aytdilarki, seniki ham to'g'ri, seniki ham to'g'ri. Bir-biringlar bilan tortishmanglar. Bizdan avvalgi qavm shu tortishishligi natijasida halok bo'ldi. Yana Alloh sizlarni qalbingizlarda ham bir-biringlarga ixtilof qilib qo'ymasin dedilar. Shuning uchun mana shu holatni ko'rgan har bir aziz inson o'zini jidoldan,
tortishuvdan to'xtatib, mayli deb o'zidan peshqadamga murojaat qilishlikka odat qilinsa edi, go'yoki mag'lubga o'xshagan bilan jannatning bir chekkasidan hasr qilamiz. Bizlar Alloh haq subhanahu va taolo insonlarni turli millat va elat shaklida yaratib, ularni yer yuzini makon tutib, undagi ne'matlardan foydalanib hayot kechirishlik uchun buyurdi. Yana Alloh taolo bandalariga behisob ne'matlarni ato qildi. Qaysiki Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib shunday deydiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار." Yani Allah aytibdi ki, sizlarni so'ragan barcha so'ragan narsalaringiz ato etildi. Allohdan so'ragan narsalar berildi. Agar Allohning ne'matlarini sanasangiz, uni sanab adog'iga yeta olmaysiz. Haqiqatan inson o'ziga o'zi o'ta zulm qiluvchi va Robbisiga noshukrdir degan oyatni nozil qildi. Mana bu oyatda karimada bir nechta haqiqat bor, biz uchun ogoh bor. Ya'ni Alloh taolo bizlarga sizlarni so'ragan barcha narsangizni berdim. Meni bergan ne'matimni sanab, uni adoyiga yeta olmaysiz deyapti. Darhaqiqat Alloh taoloni bergan qaysi ne'matiga biz sanog'iga yeta olamiz azizlar? O'zimizga qaraylik, uzoqqa bormaylik. O'zimizni inson bo'lib yaralishligimiz, holbuki xoliq bo'lgan Alloh bizni hayvon qilib yaratib qo'yishi mumkin, lekin bizni inson qilib yaratdi, bashariyat qilib yaratdi. Mana shu insonlar ichida kofir ham inson, majusiysi, o'tparasi ham inson. Lekin shu insonlar ichida bizni musulmon qilib yaratdi. Payg'ambarimiz alayhissalomdek ulug' bir zotga ummat qildi, tanamizni salomat qildi, jannat makon bir yurtda dunyoga kigizib, hozir tinchlik va osoyishtalik bilan hayot va ibodat qila borishligimizga Alloh taolo ne'matlarini berdi. Qaysi birini sanaylik? Shuning uchun ham Alloh taolo o'zi ta'kidlab, Allohni bergan ne'matini sanay olmaysiz deyapti. Va yana Alloh aytyaptiki, albatta bandani o'zi o'ziga zulm qiladi, ya'ni noshukurlik qiladi. Allohni bergan ne'matiga noshukurlik qilib o'ziga o'zi zulm qiladi. Alloh taolo hech qaysi bandaga zulm qiluvchi emas, inson o'ziga o'zi zulm qiladi. Shunday ekan, ushbu oyatdan oladigan eng yaxshi xulosamiz Allohning ne'matlariga shukr qilishligimiz va kufroni ne'mat qilmasligimiz. Kufroni ne'mat nima degani? Shukronani ziddi. Ya'ni Allohning bergan ne'matiga ham shukr qilmaydi, yoki bo'lmasa bergan ne'matdan noto'g'ri foydalanadi. Mana shu ham noshukurlikka kiradi. Bergan ne'matlarini to'g'ri istifoda qilish va uni shukrini ado qilib borishligimiz lozim bo'ladi. Bu o'rinda albatta Allohning ne'matlarini eng katta bizlarda qaytariladigan narsasi ne'matlarni isrof qilmaslik. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bizlarga marhamat qilib ne'matlarini ko'pligini aytib turib, yana orqasidan bizga bayon qilyapti. Estaizu billah ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Shuningdek, yeb için, lekin israf qilmang. Zira u, yani Alloh, israf qiluvchilarni sevmaydi. Bir tasavvur qilib ko'ring-a, Allohni sevmaydigan kishilar qatorida bo'lib qolishdi. Biz oyatlarni o'qiganimizda shunchaki eshitib qo'ymasligimiz kerak. Mu'min musulmon odam Alloh rozi bo'ladi, Alloh norozi bo'ladi, Alloh sevadi, Alloh sevmaydi degan gapni eshitganda vujudi qaltirab ketish kerak. Men qaysi tomonida ekanman deb. Hozir mana bu oyati karimada Alloh taolo bizga bergan ne'matlarini yeb ichaveringlar. Qancha ne'mat bersam yeb ichinglar, lekin isrof qilmanglar deyapti. Va orqasidan aytib qo'yapti, Alloh isrof qiluvchilarni yomon ko'radi. Shunday ekan, biz albatta bu isroflardan saqlanmoqligimiz kerak bo'ladi. Isrof deganimizda azizlar, faqatgina moli dunyoda o'zini tushirmaslik kerak.
İsrof bu keng ma'noda hamma narsada. Eng birinchi bilasizmi, hozirgi paytda eng ko'p isrof nima bo'lyapti? Umr bo'lyapti. Hayotimizni isrof qilamiz. Ayniqsa yoshlarimiz. Bir kunda soatlab internetni oldidan chiqmaydi. Soatlab hammalarimiz qo'limizda telefon to'xtamayapmiz, hali internetga kiryapmiz. Biroz o'rta yoshar odamlarimiz to'xtamasdan hali internetdagi o'sha Odnoklassnik deydimi, boshqa deydimi, ijtimoiy tarmoqlar to'riga ilashib qo'yishdi. Lekin o'shuncha ketgan vaqtini isrofiga, shuning ichida qancha xayrli va qancha savobli ishlar qilish mumkin, qancha Qur'on o'qish mumkin. Qancha duo qilish mumkin. Shuning uchun ham eng birinchi umrni isrof qilmaslikka harakat qilmoqligimiz kerak. Ana bundan keyin ikkinchi isrof Allohning ne'mati. Mana bu dunyo moli, dunyoni ham ayniqsa to'y marakalarni o'tkazishda haddidan ziyoda isrof qilishlik azizlar bu shar'an harom. Mumkin emas bu narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam isrof qilishlikdan qaytargan qancha bo'lsa ham. Qancha bo'lsa ham. Bir sahobai kirom, badavlat sahobai kiromning oldiga miskin bo'lgan bir kishi pul so'ramoqchi bo'lib keldi. Bir yordam so'ray deb keldi. Kesalat qarib qolgan tuyasini tabib chaqirib tuzattirishlikka harakat qilyapti ekan. U tuyani umuman so'yib yuborsa ham bo'laveradigan bir holatdagi, go'shtga topshirsa bo'ladigan holatdagini shu nima qilib bo'lsa ham tuzatishga tabibni olib kelib muolajasini ko'rib, ya bu odamdan menga yordam chiqmaydi deb qaytib ketsa ko'rib qoldilar, to'xtang. Nimaga keldingiz, nimaga ketyapsiz? Sizdan yordam so'ramoqchi bo'lib kelgandim, lekin qarasam bitta qari tuyaga shuncha ovora bo'layotgan odam menga yordam bermasa kerak deb o'yladim. Nima kerak o'zi? Bir ozgina pulga muhtojligi bo'lib qoluvdi deganda, o'sha kasal bo'lib turgan tuyadan ikkita uchta keladigan mablag'ni mana sizga hadiya deb beradi. Shunda so'rabdi, tushunmadim. Hozir shunchani beryapsiz, lekin bitta tuya uchun ovora bo'layapsiz deganda, bu sizga berganligim bilan men Alloh yo'lida ihson qildim, lekin mana bu duolashim esa Allohni isrof qilmaydi degan oyatdan qo'rqishligim. Shuning uchun ihsonni qilishlikda har birimiz Alloh uchun degan narsani qilishligimiz kerak. Lekin ba'zan to'y tomoshalarimizda bunday bo'lmaydi. Esdan chiqarmaslik kerakki, payg'ambarimiz alayhi salom aytadilarki, dasturxon ichida, ya'ni ziyofat ichida eng yomon ziyofat, eng yomon dasturxon qorni ochlarni chaqirmasdan qorni to'qlarga solinadigan dasturxon. Payg'ambarimiz alayhi salom aytdilar bunga. Lekin ming afsus, mana shu narsani qilmaymiz. Aslida hamma sadaqa, hamma ihson kambag'al uchun, yetim yesir,